Өткен бір ел мобайында Өзбекстан Корея ортасындағы тавар айырбашлаш қажымы 1 миллиард 360 миллион долларына тәшкел етті. Бұ 2016 ел көрсеткішілерге ниспетен 27%-ге ашкен. Айны пайта юртымызда 440-та Корея инвестициясы іштіракыдегі корханалар фаалет алып бармақты. Бұ нәтижелер көлеміні енеді кенге айтарыш масаласы Ташкент өткізілген Өзбекстан Корея иқтисади хамкарлик бойынша бірінші мәжілісіде амали тәкліфлер асосында көріп чықылды. Тәфсилотлар Махмудҷон Арипов репортажыда. Aytish lozimki, ushbu majlis ichida ikkala tomondan ham katta tarkibdagi delegatsiyalar ishtirok etgani o'zi O'zbekiston ham Koreya ham manfaatli hamkorlik aloqalarini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratayotganligidan dalolatdir. Muloqotlarda qayd etilgandek, mamlakatlarimiz o'rtasidagi tovar ayirboshlash salmog'i yildan yilga ortib 2017-yilda 2016-yildagiga qaraganda 27%-ga oshgani va 1 milliard 360 million dollarga yetgan bo'lsa-da, hali foydalanmagan imkoniyatlar ko'p. Xususan O'zbekistonning oziq-ovqat, qishloq xo'jaligi mahsulotlari va ularni qayta ishlash sohasida Janubiy Koreyaga gilos va anorni eksport qilish yo'lga qo'yilgan bo'lsa-da, ularni sonini yanada ko'paytirish mumkin. Zero yurtimizda bunday dala noz-ne'matlardan 8 million tonnagacha yetishtirilmoqda. Shuningdek, iqtisodiyotning neft-gaz, avtomobilsozlik, energetika, elektrotexnika, axborot texnologiyalari singari tarmoqlardagi mavjud hamkorlik ko'lamini yanada mustahkamlash bo'yicha ham fikr-mulohazalar bildirilib, aniq loyihalar muhokama qilindi. Majlis davomida O'zbekiston Respublikasi va Koreya Respublikasi o'rtasidagi kelishuvga binoan iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot jamg'armasining 2018-2020 yillarga mo'ljallangan qiymati 500 million dollarlik zaymlardan foydalanish masalalari ham ko'rib chiqildi. Delegatsiyamiz tarkibi 60 kishidan iboratligi Koreya ham O'zbekiston bilan manfaatli aloqalarni yanada mustahkamlashga intilayotganidan dalolat albatta. Ularning orasida ko'pgina tarmoq vakillari bor. Safarimiz davomida delegatsiya a'zolari o'z yo'nalishlarida hamkor topish niyatida. O'zbekistonda esa buning uchun barcha sharoit va imkoniyatlar mavjud. Mamlakatingizni resurslarga boyligi, yuqori texnologiyalarga ixtisoslashgan korxonalar qurishga intilayotgani, yurtingizda investor manfaatlari davlat tomonidan himoyalanib, biznes uchun barcha qulayliklar yaratilayotgani O'zbekistonni har doim jozibador qilib ko'rsatadi. Koreya esa azaldan mamlakatingizning ishonchli hamkori bo'lgan va bundan keyin ham bo'lib qoladi. Muzokaralar yakunida tomonlar majlis bayonnomasi, moliya, ko'p tarmoqli bolalar tibbiy markazi, zamonaviy va yuqori darajada ixtisoslashgan tibbiy markazlarni tashkil etish bo'yicha memorandumlar imzolandi.